Yonimda turgan mana bu kaktusning yoshi 61 yoshda. Namanganda ilk bora gul bayrami o'tkazilganda u mana bunday kichkinagina kaktuscha edi. Dünyada kaktuslarning 7000 turi aniqlangan. Namanganlik Gulchi Muminovlar oilasi esa 1200 xil kaktuslarni parvarishlamoqda. Mazkur umrboqiy kaktuslardan 1000ga yaqini esa gul ochadi. Endi ba'zi birlari bor, 1 yilda 1 marta ochiladi. Ba'zi birlari bor, 1 yilda 4 marta, 5 marta, 10 martagacha ochiladi. Endi biz bularni asosan urug'dan ko'paytiramiz. Shoxlatib, urug'latib, ba'zi birlari bor, o'sha ulab ko'paytiriladi. Chunki ularni ulanganlarni urug'latib bo'lmaydi. Shuning uchun biz ulab ko'paytiramiz. Endi bu yerda asosan endi bu bilan shug'ullanishimizga sabab otamiz bo'lganlar. Hozir 74 ga 75 ga kirdilar. Shuksha asosiy bizni mana shu gulchi bo'lishimizga sababchi bo'lgan o'sha odam bo'lganlar. Shuning uchun endi biz shu gulchilarning oilasida tug'ilganmiz. Biz tug'ilganimizdan bu shu gul bilan shug'ullaniladi. Endi bularning ichida eng katta gulimiz bor. Bu gulimiz 61 yoshga kiradi bu yil, Xudo xolasa. Eng kattasi o'sha asosiy gullarimiz o'sha 25-30 yoshdan kattaroq hisoblanadi. Gul bayramiga 1981 yildan boshlaganmiz qatnashishni. Shu yildan o'sha yildan boshlab shu hozirgi kungacha sovrinli o'rinlarni olib kelamiz. Eng yuqoriga chiqqan o'rinimiz shu birinchi o'rin bo'lgan 83 yilda shu hokimlik tomonidan bizga avtomobil sovg'a qilishgan o'sha paytda. Eng raqamimiz o'sha bo'lgan. Namangan gulchilar assotsiatsiyasida 52 nafar usta gulchi mehnat qiladi. Ayni paytda ular 16 gektarlik issiqxonada 20 million dona gul ko'chatlarini parvarish qilishmoqda. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu gul plantatsiyasida esa 1.5 ming turdan ortiq gullar yetishtirilmoqda. Biz hozir gul plantatsiyasida turibmiz. Qo'limdagi mana bu gulning nomi begoniya hisoblanadi. Bu urug'dan chiqqaniga 5 oy bo'ldi. Bugun yilning 12 oy davomida doimiy gullab turadi. Gulning qizil, pushti va oq ranglari mavjud. Asosan salqin sevar gul hisoblanadi. Namanganda an'anaviy marosim tusini olgan gul bayrami joriy yilda 60-chi bor o'tkaziladi. Ushbu bayramga katta tayyorgarlik ko'rilyapti. Mana bildingiz, o'tgan yili pandemiya tufayli 60-chi yubiley gul bayrami o'tkazilmay qoldi. Endi buni biz 2021 yil may oyi oxiri, o'sha 27 may, 7 iyungacha 10 kun o'sha kerak bo'lsa, 1 oy davom ettirmoqchimiz. O'chilish, yopilish marosimlari bo'ladi. Biz gulchilar assotsiatsiyasiga tegishli plantatsiyada turibmiz. Mana shunaqa 25 sotug'lik issiqxonadan bu yerda 52 ta bor. Jami maydoni 16.5 gektar. Bu yerda 20 million dona gul yetishtirilyapti. Shaharning ko'chayu xiyobonlarini bezab turuvchi gullarni yetishtirish uchun avval kichik qutichalarga urug'lik sepib chiqiladi. Ko'chatlar tayyor bo'lgach esa alohida kichik idishlarga ajratib olinadi. Qo'limdagi mana bu gul chinnik gul bo'lib, buni 1 oy davomida yashiqda yetishtiriladi. Bitta yashiqqa o'rtacha 500 tubgacha chinnik gul sig'ishi mumkin. 1 oydan so'ng esa buni stakanchikka ekib chiqiladi. Hozirda Namangan shahar obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan gul ekiladigan maydonlar yo'l bo'ylarida agrotexnik ishlov tadbirlari amalga oshirilyapti.